بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مسلمان بولانين عضاب حق ينا درس قلامس درس در نشتا نور جنديك. بشترشة. بشترشة. oltita o'rgandik beshta bittani esdan chiqarib qo'ydilaringmi ha oltita <laughs> a kim aytib beradi oltitan kim aytib beradi qani abdulloh abdullohalloh taoga <laughs> iymon ha iymon keltiruvchi bo'lish ha payg'ambarimizga ergashuvchi bo'lish ikkinchi uchinchisi namozdor bo'lish namoz o'quvchi bo'lish ha yolg'on gapirmaslik yolg'on gapirmaydigan bo'lish to'rtinchisi ota ota onani ota onani nima qilish xuand hurmat qilish shu ha o'g'rilik qilmaydigan bo'lish a oltita bo'ldi oltita endi musulmon bolaning odobidan yettinchisi urushmaydigan bo'lish odamlar bilan urushuvchi bo'lmaslik balki odamlar bilan chiroyli munosabatda bo'ladi yaxshi munosabatda bo'ladi urushadigan to'palang bo'lishligi mumkin bo'lgan ishlar bo'lsa ham o'zini nima qiladi bosadi o'zini qo'lga oladi chunki musulmon bolaning odobiga to'g'ri kelmaydi musulmon bola urushuvchi bo'lmaydi to'palang qiluvchi bo'lmaydi birovlarga ozor beruvchi bo'lmaydi birovlarni dilini orituvchi bo'lmaydi urup, söküp, hakaret kılıp. Ha? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La terci'u min ba'di kuffaran yadribu ba'dukum rikabı ba'di. Benden ki kafir olup gitmeyeler birbirlerini boyunlarına ge urup diyen. Yani uruşup Cancal kılıp, birbirlerini öldürüp, birbirlerini katıl kılıp, benden ki kafir olup gitmeyin. Demek, uruşnik, e, janjallashlik kofirlik holatiga olib ketishligi mumkin albatta bu kofirlik ya'ni kufrun kufrundual kufr ya'ni kichkina kofirlik katta kofirlik millatdan chiqarib yuboradigan islom millatidan chiqarib yuboradigan kofirlik emas lekin shu urushning mana shunga olib boradimi keyin bir birini uradi bir birini o'ldiradi keyin nima bo'ladi qatl bo'ladi olloh saqlasin a urushni oqibati shunaqa bo'ladi qancha qancha joylarda urushlarni ko'ryapmiz urushyapti urishyapti keyin bir biriga nima qilyapti pichoqni olib kelib sayib qo'yyapti olyapti yoki bir e, bolta bilan boshiga qarab solyapti yoki e, pistoleti bo'lsa otib qo'yyapti keyin o'ldiryapti qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam shundan nima qildilar qaytardilar qaytardilar keyin mana shu urushlik musulmonlarni o'rtasini buzilishlikka nima bo'ladi olib okay, okay. keladi fitna chiqadi fitna chiqadi hmm. musulmonlar bir birini doim hurmat qilishlik kerak bir biri bilan urushmaslik kerak chunki bir birini o'rtasini buzilishligi uzilishligi nimaga olib boradi bo'linishlikka olib boradi keyin musulmonlardan nima ketadi quvvat ketadi baraka ketadi ham yo'q ketadi hamma yaxshiliklar ketib qoladi alloh <laughs> taolo shuning uchun nima dedi fatafshalu va tadhaba deditalashib <laughs> <laughs> tortishmanglar urush janjal qilmanglar aks holda nima bo'ladi va tafshalu tafshal degani nima degani muvaffaqqiyatsizlikka uchraysizlar baraka ketadi muvaffaqiyat yo'llari ketadi va rihukum rih nima degani quvvat quvvatukum quvvatlaring ketadi zaiflashasizlar keyin bemalol tashqaridan kelib dushman sizlarni kofir bo'lgan dushmanlar keyin sizlarni nima qilib yuboradi urib yuboradi sizlarga keyin qattiq qattiq zarbalarni beradi shuning uchun musulmon odam urushmaslik kerak urushuvchi bo'lmaslik kerak yosh bola yosh bolalar o'rtasida madrasalarda maktablarda ilm maskanlarida o'qiyotgan bolalar doim bir birini nima qilishlik kerak hurmat qilishlik kerak qo'llab quvvatlash kerak ha mansha s bir birini qo'llab quvvatlashlik kerak bir biri urushuvchi bo'lmaslik kerak bir biri bilan ortiqcha hazillashuvchi bo'lmaslik kerak hazillashib qani uni hazillashib bema'ni hazillashib sodiq do'st bo'lib yurish kerak mahah abdul sodiq do'st bo'lishi kerak shundaymi abdulloh qanaqa bo'lish kerak bir birini aldamash kerak bir birini olmaslik kerak mehribon bo'lish kerak qanaqa bo'lishi kerak sodiq rahmli bo'lish kerak bir biriga qanaqa bo'lishi kerak bir biriga hurmatli bo'lishlik kerak bir biriga yordam berishlik kerak bir biriga bir yordam berishlik kerak kechirimli bo'lishlik kerak anasxori yaxshi so'z gapirishlik kerak yana gapiringlarchi qanaqa bo'lishi kerak muhammad solih yaxshilik qilishlik kerak muhammad amin qanaqa bo'lishlik kerak yaxshi so'z gapirishlik kerak yaqub <laughs> yaxshi yo'lga chaqirishlik kerak mana yomon yo'ldan qaytarish kerak doim birga yurish kerak qo'rqitish kerakmi qo'rqitish kerakmi musulmon odamni qo'rqitishlik mumkin emas rasululloh sallallohu alayhi vasallam musulmon odamni qo'rqitishlikdan nima qilganlar qaytarganlar qaytarganlar musulmon odam qo'rqitilmaydi aytingchi Abdulbori? Yolg'on gapirmaslik kerak bir biriga yolg'on gapirmaslik bular hammasi o'rtada nimaga olib keladi urush janjalga olib keladi urushadi mana shu narsalarga agar rioya qilinmasa urushadi bir biri bilan urushadi keyin o'rta buzilgandan keyin bu nimani olib ketadi dinni olib ketadi rasululloh sallallohu alayhi vassallam hadisda aytganlarki musulmonlarni musulmonlarni o'rtasini buzilishligi buzilishligi bu olib ketuvchidir deganlar halaqa deganlar halaqa nima degani halaqa sochni olish haloq nima sartarosh degan man dinda olib ketuvchi demayman oluvchi deganimda de dini sochni olib ketishlikni qasd qilganim yo'q balki bu dinni olib ketadi degan bu dinni olib ketadi haliqo bo'lgani sochni olmaydi balki nimani olib ketar ekan bora bora bu dindan chiqarib yuboradi rasululloh sollallohu alayhi vasallam mandan keyin urushib bir birlaringni bo'ynlaringga solib urib bir birlaringni qatl qilib kofir bo'lib ketmanglar dedilarku mana shu mana shu holatga ya'ni urushlik janjal to'palang bir birini hurmat qilmaslik bir birini qo'rqitishlik mana shu narsaga olib boradi shuning uchun mo'min odamni hech qachon qo'rqitib bo'lmaydi u bilan urushib bo'lmaydi unga noto'g'ri yomon munosabatda bo'lmaydi balki unga doim chiroyli nimada bo'ladi munosabatda bo'ladi bu gaplarimiz shu yerda tilimizdan chiqib mana shu havoda bunday uchib shundy aylanib qolaveradimi yoki bir qalbimizga kirib a'zolarimizga bir ta'sir qiladimi ta'sir qilish kerakmi yoki havoda shunday qolib qulog'idan ham bag'idan bunday kirib bag'idan buqa chiqib ketib yo'q bo'lib ketishi keraki qalbga o'rnashmasdan ke a'zolarga u qalbdagi narsa ta'sir qilmasdan amal qilish kerakmi gapirib gapirib qolaversak urush bo'lmaydi urush janjal bo'lmaydi qo'rqitish bo'lmaydi hurmatsizlik bo'lmaydi yolg'on gapirish bo'lmaydi bir birini so'kish bo'lmaydi deb gapirib gapirib qolaversak amalimizda bo'lmasa qanaqa odam bo'lamiz biz ayting qanaqa odam bo'ladi bu odam abdullo aytingchi qanaqa odam bo'ladi gapirib gapirib qolaversa amalda yo'q qanaqa odam bo'ladi qanaqa odam bo'ladi abduhuddiz aytingchi qanaqa odam bo'ladi qani o'zlaring bir mana shu baho beringlarchi qanaqa odam bo'lishiga şey? abdurahmon aytingchi qanaqa odam bo'lishini şey? ha ikki yuzlamachi bo'ladi u ikki yuzlamachi degani nima degani munofiq degani olloh saqlasin ikki yuzlamachi odam bo'ladi ikki yuzlamachi hammadan hammani nazaridan qolgan hamma uni hurmat qilmaydigan odam bo'ladi ikki yuzlamach chunki uni ichi boshqa tashi boshqa ko'rinishi boshqa amali boshqa ko'rinishida ma do'ppilarni kiyib chiroyli bo'lib o'tiradi unday qilib ham sh ois mumkin oldida lavlar qur'onlarni ochib olgan qaragan odam nima deydi uni u mashlloh bu katta domla ekanku qora aka ekanku deydi ma ekanku deydi amaliga qarasa amalda yo'q hech narsa yo'q qachon qarasa urushadi to'palang qiladi u qiladi bu qiladi harom ishlarni qilavuradi nima degani deganiomonatga ham xiyonat qiladi bu nima degani bu bu nima ikki yuzlamachi olloh saqlasin musulmon odam hech qachon musulmon bola ikki yuzlamachi bo'lmaydi tushunarlimi odobli bo'ladi axloqli bo'ladi dinini buyruqlariga nima qiladi amal qiladi mana shuni evaziga keyin dunyoni o'zida ham u katta yaxshilikni topadi oxiratda bo'lsa juda ham katta ne'matlarni ajrlarni savoblarni qo'lga kiritadi demak urushuvchi musulmon bola urushuvchi bo'lmas ekan a urushuvchi bo'lamizmi bo'lamizmi kim urushuvchi bo'ladi qo'lini ko'tarsinchi har doim mana chashilib qo'l ko'tarib olavermaydida ruчuchi bo'linadimi nima muhammad anasqori muhammad ruchuchi bo'lamizmi qo'l ko'tarib uormaysizam nimaga o'xshab uchuvchi bo'lmaymiz bir birimizni hurmat qilamiz bir birimizga yaxshi munosabatda bo'lamiz mana bu musulmon bolani odoblaridan allohu alam